Tuxum bilan apelsinni yeng, ozasiz, ozasiz. Tushundingizmi? Tuxumni oddiygina chala qaynating, chala. Ya'ni ichidagi sarig'i, tushundingizmi? Ichidagi sarig'i bunday bilqillab tursin. Tushundingizmi? Chala qaynating. Nimangizga ham tegmaydi, me'dangizga ham tegmaydi. Xohlagancha tuxum yeng. Xohlagancha meva sabzavot yeng. Apelsiningiz bo'lmasa, mayli apelsin yemang. Voy. Mana shunday ozasiz. Ishoning. Non yemang, non. 70. Voh, Qishloq. Hop deng. Bilasizmi, qancha qancha odamlar ozib ketdi. Hozir tuxum yeyolmayman. Gapda sizlarniki ham. Yeng shuni. Choyimiz chiqadi yaqinda. Ozdiradigan choy. Ishtahani bo'g'adi-da, gap shu. Ishtahani bo'g'adi. O'zi tirig'ingiz chiqib ketadi. Qiltirig'ingiz chiqib ketadi. Hozir yana chet eldan hamkorlar kelgan ekan, o'shanga uchrashuvga ketyapmiz. Zo'r bo'ladi hammasi, ishoning. Sabr qilinglar, yangiliklar ko'p bo'ladi. Hop deng.